Kichik xonalar. Sizlarni unutmaymiz, eng zo'r arushalar. Esimda ba'zi paytlar yonib baqirganimiz, Zavikka oz qolganda -40 yeganimiz. Bizlarga pana edi lipovka yo katkalar. Bir tiyinga qimmat ekan o'sha zavik ramkalar. Endi talash bo'lmaydi 416lar. Sizlarni qidirmaymiz, qizil drobnitsalar. Endi bizni ko'rmaysiz, sekin yurar uaziklar. Sizlarga omad endi, qadrli druzalar. Armon bo'ldi bizga kilchatli avtomatlar. Talash bo'lardi mumyo yechganda dana terlar. Oylab yig'ilgan sandiqni alishdik maykaga, yokida alishardik letnik degan tangaga. Doimo yodda tuting, ey qadrdon do'stlarim. Doimo olg'a bosing, axir yutuq sizniki. Internet ming yomon bo'lsa bo'lar, aytamiz. Paradise va bootcamp faqat o'zbeklarniki.